والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني. Bir yosh yigit ustozi bilan suhbatlashib o'tirib dedi. Ustoz, men zino qilishni xohlayman, ammo chiday olmayman. Ko'chalarda yurar ekanman, ko'zlarimga egalik qila olmayapman. Menga Alloh roziligi uchun nasihat qiling. Zino qilib qo'yishdan qo'rqayapman. Ustozi shunday debdi. Menga uyingdan bir kosada suv olib kel. U suvni bir tomchisini ham to'kma. Agar suv to'kilsa, har bir tomchisiga tayoq bilan jazolayman. Shogirdi ustoziga itoat qilib, kosada suv keltiribdi. Yo'lda suvni bir tomchisini ham to'kmaslikka harakat qilib, kosadan ko'zini uzmay, ohistalik bilan qadam tashlabdi. Juda yaxshi. Kosadagi suvni to'kmasdan keltirding. Menga aytchi, yo'lda kelar ekansan, qancha qiz va ayollarga ko'zing tushdi? Men yo'lda kelar ekanman, ko'zimni bir on ham kosadan uzmadim. Axir siz suvni to'kmay keltirishimni, aks holda jazolashingizni aytingiz-ku. Ey bolam, nahot mendan qo'rqqanchalik Allohdan qo'rqmasang. Agar sen meni tayog'imdan qo'rqqanchalik Allohdan qo'rqqaning deydi, zino haqida o'ylamas eding.